Assalomu alaykum. O'tgan asrning 60-70 yillarini o'zbek kinosining rivojlanish, yuksalish davri deya e'tirof etilishi bejiz emas. Sababi aynan shu davrda Komil Yormatov, Yuldosh Azamov, Zohid Sobitov kabi ustoz rejissyorlar bilan bir qatorda Shuhrat Abbosov, Rabil Botirov, Damir Salimov singari serg'ayrat, izlanuvchan qator umidli kino ustalari ham sermahsul ijod olib bordilar. Mana shu yosh, umidli ijodkorlar qatorida o'tkir nigohga, yuksak salohiyatga ega, yangiliklarga intiluvchan yana bir iste'dod sohibi borki, u yaratgan ertaknamo, durdona kino asarlar hamon bizlarni hayratga soladi, hamon to'lqinlantiradi. Yodnomaning bugungi qahramoni o'zbek kinosining mavqeini ortishiga, dunyoga tanilishiga ulkan hissa qo'shgan zabardast ijodkor, O'zbekiston xalq artisti, qator mukofotlar, xalqaro sovrinlar egasi, kino rejissyor Latif Fayziyevdir. Bizda yaxshi maqol bor. Qush inida ko'rganini qiladi deymiz. Shuning uchun meni san'atga kirib kelishim, san'atkor bo'lishim bu tabiiy bir hol. Chunki bizning oilamiz san'atkorlar oilasi. Mening otam Obid Fayziyev Duxovoy orkestrida muzikant vazifasidan o'z ijodini boshlab, so'ng O'rta Osiyo sirklar boshqarmasiga, filarmoniyaga, o'zbek tyuziga rahbar bo'lganlar. Yillardan Obid aka bilan tanishdim. Obid aka zukkok, ochiq, ham achchiq gapiradigan. Zihni o'tkir. Har bir odamni bashariyasiga qarab javob beradigan odamlardan biri edi. Taqdir taqozosi bilan vatan urushi boshlanganda qizlar rejs kelgan Xabarovsk shahrida qoldi. Keyin yoz bo'lishidan Frontga ketdik. Afsuski, Obid aka shunday ajoyib odam. Buni qisqa ekan, qaytmadilar. Oyimlar 14 yoshda turmushga chiqqanlar. 14 yashar qizni qo'lida qo'g'irchog'imdan uzatishgan ekan. 16 yoshda to'ng'ich farzandlari shu Latif akamni ko'rganlar. Latif akam juda mas'uliyatli bo'lganlar. To'ng'ich farzand bo'lganini uchun yoki erta otadan ajralganlari uchun emas, balki tabiatlarida mana shu chizgi qonlarida bor edi mas'uliyat. Aka deb chaqirardik, ismlarini qo'shmasdik. Boshqa akalarga ismimni ham aytardik. Akamni aka deb chaqirardik, chunki ota o'rnida ham edilar. Men oyimni ikkinchi turmushlaridanman. Birinchi turmushlardan oyim 10 ta farzand ko'rgan ekanlar. Men 11-chi qizman. Akamni otalari urushga ketayotganda akamni teatrga olib borib, TUS, hozirgi yosh tomoshabinlar teatriga ishga joylashtirib, keyin choyxonaga olib kirib, akamga vasiyat qilgan ekanlar. Urush hamma narsa bo'lishi mumkin, qaytib kelmasligim mumkin. Agar oila boshqa turmush qursa, hurmatlidan joyiga qo'yiladi. Akam mana shu vasiyatga 200% amal qilib, adalarini vasiyatini bajarib, odamga juda hurmat bilan qarardilar. 1929 yilda tug'ilgan Latif Fayziyevning bolaligi ocharchilik va yo'qchilik hukm surgan bir davrga to'g'ri keladi. O'sha payt mash'um Oktyabr inqilobidan so'ng hayot hali iziga tushmagan, bir burda non topish ilinjida erta-yu kech ishlaydigan bir davr edi. U 11 nafar farzand bilan yolg'iz qolgan onasining yolg'iz suyanchig'i edi. Hayotning og'ir sinovlari, shafqatsizliklari bilan erta to'qnashgan Latif Fayziyev teatr va kino deya atalmish san'at dunyosiga ham juda erta kirib keladi. U 13 yoshida O'zbekiston yosh tomoshabinlar teatrida aktyor sifatida o'z ijodiy faoliyatini boshladi. Oradan ko'p vaqt o'tmay, Butun Ittifoq kinematografiya institutiga kirib, 1951 yilda o'zbek kino ijodkorlari orasida birinchilardan bo'lib kino yo'nalishidagi oliy ta'limni tamomlaydi. Latif Obidovich Fayziyev Butun Ittifoq kinematografiya institutini tamomlagan birinchi o'zbek kinorejissyori. U institutni tugatib, dastlab hujjatli filmlar yaratdi. Uning Mirzacho'l va Hamza teatri yubileyi haqidagi filmlari
biz hujjatchilar o'sha davrda yaratayotgan filmlarimizdan tubdan farq qilardi. Har holda ixtisos bo'yicha egallangan bilim sezilib turardi. O'zbekiston kinematografchilar uyushmasi ham asosan Latif Fayziyev tashabbusi bilan tuzilgan. Osiyo, Afrika va Lotin Amerikasi mamlakatlari birinchi Toshkent kinofestivalida Latif Fayziyevning tashkilotchilik fazilatlarining yangi qirralari namoyon bo'ladi. Har ikki yilda Latif Fayziyev bitta yangi filmi bilan tomoshabin bilan uchrashgan. Yangi filmi ham asosan badiiy filmlar, uning ichida ikkita film balet bor. Ularning orasida hujjatli filmlar ham, hammasini hisoblaganda 30 ga yaqin. Bir kun urush davrida aktyorlarning hammasiga bron berilardi. Uchqun Rahmonov bo'ylari baland emas, yosh bola rollarini o'ynardilar. U kishi bronni uyda esdan chiqarib qo'ygan ekan. Shuning uchun patrulni ko'rishimdan ham sekin qocha boshlagan ekan. Patrulga bu shubha tug'diribdi-da, qarasaki bron yo'q, qop-qatta odam. Shuning uchun spektaklga kech qoldi. Bu paytda 5 minut ishga kech qolgan odam sudga tortilib jazoga tortilardi. Shuning uchun spektakl to'xtamasin deyildi. Men shunaqam o'ynaydigan rolni o'ynadim va o'sha bilan o'sha kundan boshlab teatrda qoldim. 42-yinchi yilda Chus teatri qoshida studiya ochirildi. Men shu studiyaga talaba bo'lib kirdim. Latif Fayziyev 1953 yilda o'zbek kinosiga kirib kelgan paytda rusha davrni period без картине, период малокартине deyilgan. Ya'ni umuman respublikalarga filmni suratga olishga pul berilmagan. Mana o'sha yo kam kantina kartinalik bo'lgan, umuman yoki filmni suratga olinmagan. Qarangandi, 15 ta respublikani birortasi olinmagan. O'sha paytda kelgan va 54-yinchi yilda boyla xizmatchini ko'rib, kelgan uni qo'ygan Gizburni o'ziga sherik rejissor qilib olib, o'shani asosida naturaga olib chiqib, o'sha filmni suratga olgan va birinchi marta o'zbek adabiyotini asariga murojaat etgan Latif Fayziyev bo'lgan. Mazkur asar qahramonlarini gavdalantirgan o'zbek teatri va kinosining yetuk darg'alari bo'lmuş Obid Jalilov, Shukur Burxonov, Lutfulla Nazrullayev, Sora Ishonto'rayevalarning ijrochilik mahoratini yosh rejissyor tasmalarga muhrladi. Agar siz bunchalik pul uchun o'lgan ekansiz, mana bu pullarni o'zaro bo'lib olingiz-da, siz qizingizni, siz singlingizni, siz xotiningizni olib chiqib boyga qo'shib bering. Hujjatli filmlar yaratib, men xalqimizning xarakteri bilan ko'proq tanishganman. Lekin hayotda ko'rgan obrazlarim hammasi mening kartinalarimdagi obrazlarga asos bo'lgan. G'afur G'ulomni bir gapi ham vaqt esimda. Sen shunaqa asarlar yaratdingki, xalqing senga rahmat desin. Ustozning gaplari menga shu bugungacha o'rnak bo'lib keladi. Vaholanki, agar men yaratgan filmlarim tomoshabinlar tomonidan yaxshi qabul qilingan bo'lsa, asosiy sababidan biri men Navoiy, Oybek, Hamzalar ijodiga murojaat qildim. Rejissyorning 1964 yilda suratga olingan Ulug'bek yulduzi tarixiy dramasi o'zbek kinochiligida katta voqea bo'ldi. Mazkur kartinada sovet mafkurasining ta'siri yaqqol ko'zga tashlansa-da, Latif Fayziyev o'zbek xalqining tarixida katta rol o'ynagan Amir Temur nabiralaridan biri Mirzo Ulug'bekning fojiali hayotini Shayxzodaning dramaturgik materiali orqali o'zbek kinosiga olib kirishga muvaffaq bo'ldi. Zamonda qandaydir yangilikka tamshanish, yangilikka intilish tamoyili boshlangan bo'lsa ham, zamonning temir kishanlari Oybekka o'xshagan, Latif Fayziyevga o'xshagan boshqa kinomizni, adabiyotimizni yirik namoyandalarni har tomondan qurshab, ularni ma'lum bir yo'nalishdan chiqmaslikka harakat qilib turgan.
Mana shunday paytda kinoda ishlash, adabiyotda ishlash, teatrda ishlash, dast faiz uchun ham, boshqa madaniyatimizning arboblari uchun ham oson bo'lmadi. Shu ma'noda men Dato Fazifning Ulug'bek yulduzi degan filmini yaratilishini o'sha paytda bu atoqli rejissyorning, kinorejissyorning jasorati deb bilaman. Yuksak iste'dod sohibi Latif Fayziyevning hayotda ijodda erishgan yutuqlari, muvaffaqiyatlarida uning sadoqatli, mehribon, hamfikr ayoli, 3 nafar farzandining onasi Svetlana Ahmedovaning xizmatlari, hissalari g'oyat katta ekanini e'tirof etmoq joiz. Latif rahmatli minam 34 yil yashadik. 34 yil ichida albatta har xil voqealar bo'lgan. Bir ish bo'lardi, bir ish bo'lmas edi. Shunga qaramay, baribir bizani oila har doim были вместе и сопереживали друг другу. Masalan, Latifkam ishdan sal anaqa nastroyenlari yo'q bo'lib kelsa, bolaga aytardimki, aday nastroyenlari yo'q, ko'rinmaydi. Hammaliga uy-uyga kirib ketishar edi. O'shaning uchun nakin o'tirib, bizga gapirishib, yodan buyodan gapirishib, shu paytda Latifkam ko'pincha daje xayollarga ham kelmasdi bolalar borligini deb o'ylayman o'zimcha. O'zimcha nega desangiz, butun fikr xayollari shu ish to'g'risida bo'lar edi. Hamma ishlari yaxshi yurishib, masalan, filmlar yaxshi topshirilib yurgan paytda boshqacha bo'lib kirardilar. O'sha kirishlaridan, qadam bosishlaridan men sezardim. Qanaqa atnashenge bo'lish kerak. Shu 63-mi, 62-chi yilda yarim yilcha film olmadilar. Olaman degan filmlari bo'lmadi. Nima qanaqadir hodisalar bo'ldi-da, ola olmadilar-da i ish yurishmadi. Materialni tomonam ancha qiynaldi. Men u paytda o'qirdim. 4-5 kursda menimcha o'qirdim. Shu kunlar bo'lardiki, shu men stipendiyamga ham yashagan kunlar o'z bo'lgan. Akamni yutuqlarini ko'p qismi kenayim bilan ham bog'liq deb o'ylayman. Chunki ijodkor insonga xotin bo'lish ham juda qiyin bo'lsa kerak. Uylanganlariga qatar akam o'zi juda mehmondorchilikka borish, vaqtni bekor o'tkazishni uncha xush ko'rmasdilar. Hamisha ish bilan band edilar yoki umrlari qisqa bo'lishini sezar ekanlarmi. Umuman ortiqcha mehmonga ham ko'p bormasdilar. Agar Moskvadan yoki biron ishqi mehmonlar keladigan bo'lsa, o'qa restoranda ham hech kim kutmasdilar. Oyim juda pazanda edilar va juda didlari baland edi. Shu uyda kutib berardilar mehmonlarni. Uylanganlardan keyin ham kenayim uyda kutardilar. Latif Fayziyev o'zbek kinosiga yosh iste'dodli ijodkorlarning kirib kelishida ulardan o'zining mehrini, qalb qo'rini ayamadi. O'sha davrda o'zbek kino olamiga qadam qo'ygan bir qancha san'atkorlar bugungi o'zbek kino san'atining chinorlariga aylanishdi. Ular ham va hatto ularning shogirdlari ham ma'lum ma'noda Latif Fayziyevning shogirdlaridir desak mubolag'a bo'lmaydi. Qarang-da. Ko'p narsada birinchi bo'lgan bu inson birinchi bo'lib bikki bitirgan. Birinchi bo'lib shu bikkita domlasi bo'lgan Savchenko degan rejissyor kino olganda birinchi bo'lib chet elda aktyor bo'lib o'ylagan Shevchenko filmida Latpakan bo'ladi. Birinchi bo'lib O'zbekistonda kino arboblar uyushmasini tashkil qilgan Latpakan bo'ladi. Birinchi bo'lib rangli plyonkada kino olgan Latpakan bo'ladi. Birinchi bo'lib keng ekranli kino olishda Latpakan bo'ladi. Birinchi film balet olish Latpakan bo'ladi. Birinchi film opera olish ham Latpakan bo'ladi. Birinchi bo'lib Hindiston bilan hamkorlikda kino olgan ham Latpakan bo'ladi. Endi yana birinchi bo'lib mana shu kimga qilgan ham Latpakan bo'ladi. Institut bitirayotgan paytimizda kuruvcha kasal bo'lib Latpakan va Xachaturov deganimiz bor edi albatta balinstada yotishgan ekan. Endi shogirdlari, ikkinchi rejissyorlari kelib bizani proba qilib rasmlarimizni olib bergan. Men Xachaturovga olib berilgan rasmimiz. Ular bir-biriga ko'rsatar ekan. Negadir Latpakanga men rasmim yoqib qolgan. Keyin chaqirtirgan. Chaqirtirib chiqqandan keyin
sınav buldu, başka buldu. Keyin meni Ulmas Alakacayev ikkovimiz hem birinci kinomuz buldu, dost dedik. Lekin birinci filmimiz işte Natasha Hanım buldu. Juda bir boshqacha inson edilar. Bunday hozir eslab tursam doim bir narsa menam band bo'lardilar. Band bo'lganlarida ham konkret jihatda bandliklarini sezardingiz, bilardingiz, lekin hamma narsani ko'rardilar, eshitardilar, bilardilar. Xuddi ulardachi 6 ta ko'z, 4 ta quloq bor. Bu hammasi miya butunligidan deb o'ylayman. Bilasizmi? Chunki o'ta ziray inson bo'lganlar. Juda ham ziray edilar. Shuning uchun hamma narsani bilardilar, ko'rardilar deyotganim sababi shu. Undan keyin ular aktyor, aktrisalarni faqat talantiga qaramas edilar. Ular uchun aktyor inson sifatida dunyo qarashi keng, ichki madaniyati yuqori, har bitta bosgan qadamini bilib, to'g'ri bosayotganini sezib, ana shunaqangi qo'shimcha qilib, talanti ham yuqori, o'qimishli, idroki baland bo'ladigan aktyorlarni hurmat qilardilar. Bu sezilar degan bilasizmi? Chunki o'zlari ko'p o'qigan, ko'p narsani bilgan, o'qigan inson edilar. Hech qachon men psiyomga paytda shu olayotganda ham boshqada ham bir narsani chala bilib kelmaganda. Aytib o'tdim-ku, majlisga ham nima gapirish kerakligini yozib mana shu cho'ntagiga solib kelardi. Shuning uchun o'zi talabchan bo'lgani uchun bizdan ham qattiq talab qilardi. Masalan, shu haligi statsionarda yotganda 5 ta kam 6 ta bizga telefon qilardilar xonaga. Ha, Samajon, hali ham o'tiribsizmi? Ketmadinglarmi? Biz o'rganib qolganimizni bilamiz albatta soat 5 ta kam 6 ta telefon qilishini. Tekshirardi bizni. Bular ishlayaptimi yoki ketdimi yoki buyoqqa deb. U paytdaligina qo'ldagi telefonlar yo'q. Qayerda bo'lsa ham shu yerdan biz deydigan ashnaqanga odamdi, talabchan odamdi. Latif Obidovich birga ishlashni taklif qildi. Bizning hamkorligimiz ana shundan boshlangan edi. Navbatdagi film Ali Bobo va 40 qaroqchi bo'ldi. Ali Bobo i 40 razbojnikov. Latif Fayziyev kino san'atiga hamisha yangilik olib kirardi. Tarixiy mavzudagi filmlar, ilk o'zbek film baleti, ilk rangli kartinalar, katta masshtabdagi kino asarlar shular jumlasidandir. Ammo Hindiston mavzusi shubhasiz Latif Fayziyevning ijodida o'ziga xos betakror sahifa bo'lib qoldi. Sobiq ittifoq davrida, o'tgan asrning 80-yillarida kino san'ati va sanoati rivojlangan davlatlardan biri Hindistonning jahonga donog'i ketgan kino ijodkorlari bilan hamkorlikda film yaratish uchun ijodkordan yuksak salohiyat, kasbiy mahorat bilan birga kattagina tajriba ham talab qilinardi. Hindistonni haqida anchadan beri film qilishni orzu qilib yurardim. Men Hindistonga Sovet kino delegatsiyasini boshlig'i bo'lib borib, 1962-63-yillarda o'sha davrda Raj Kapur bilan do'st bo'lib, Hindistonning eng mashhur rejissyorlari Bimal Roy, u o'zining Benazir filmini olayotgan edi. Nargizni uyida bo'lib, bu paytda Mini Kumar degan juda bir mashhur aktrisa bo'lardi. Ular bilan uchrashib, Hindistonga mening mehrim ancha tushgan edi.
Rejissyor Latif Fayziyev 1972-76 yillarda Tojik film kinostudiyasida Sharq afsonalari hamda Gang uzra tong kartinalarini ekranlashtiradi. 1975 yilda Hindistonda Gang uzra tong kartinasini tugallayotgan kezlari Hindistonlik mashhur prodyuserlardan biri Fakirchand Mehra hamkorlikda film yaratishni taklif qiladi. Mana shu omadli tanishuv sabab Latif Fayziyev ijodi Hindiston bilan mustahkam rishtalar ila bog'lanadi. Rejissyorning Ali Bobo va 40 qaroqchi, Sevgi afsonasi kabi kinoasarlari nafaqat ikki xalqning san'ati va madaniyati o'rtasidagi ko'prik bo'ldi, balki ikki davlat o'rtasidagi hamkorlik masalalarining ham mustahkamlanishiga zamin yaratdi. Latif Fayziyevni juda yaxshi taniyman, dedi hindistonlik kinotanqidchi, film Mirro oynomasining muharriri janob Harvxajan Singh. U bilan hamkorlikda 3 film yaratganmiz. Ali Bobo va 40 qaroqchi, Sevgi afsonasi, Ovchi. Bu filmlar katta muvaffaqiyat qozongan. Latif Fayziyev o'tkir rejissyor. Men uni Raj Kapurga qiyoslagim keladi. Raj Kapur O'zbekiston va Hindistonni bir-biriga yaqinlashtirgan bo'lsa, Fayziyev filmlari Hind va O'zbek xalqlari o'rtasidagi do'stlik rishtalarini mustahkamladi. Uning filmlarini har ikki xalq o'rtasidagi ko'prik desak bo'ladi. Ali Bobo'ni birinchidan men o'ylashim yaxshi film. Yaxshi film ishlash nihoyatda qiyin bo'lgan. Ahamiyat beringlar, mana bitta jihatini aytayman. Mana u yerda hind aktyorlari asosan Zinat Aman, Hema Malina, Karmendar o'ynayapti. Undan tashqari Moskvadan Bulkov o'ynagan. Armanistondan kelgan mashhur aktyor. Mikirjon mana qaranglar. O'zbekiston bularni aktyorlik maktabi hammasi boshqacha. Masalan, ahamiyat bersanglar, ahamiyatdan berish shartimi darrov ko'zga tashlanadi. Har birta so'zini 3-4 jismoniy harakat bilan ta'kidlab turadi ular. Gapiradigan bo'lsa, endi ahamiyat bilan qalab kirib turaman. Hammasini oldin harakati boshlanadi, keyin so'zi gapiradi. Endi buni ular uchun o'shani kiyib turish kerak edi bular. Bitta uslubga olib kelish kerak edi buni, qarang. Nimalar Stanislavskiyning metodini bo'ladi rus aktyorlari. Bizani aktyorlar ham professional aktyorlar Stanislavskiy, Nemirov, Denchenko nazariyalariga amal qiladi. O'sha ichki to'lqinlaring qanchalik ko'p bo'lsa ham, tashqi qiyofa, tashqi uni ifodasi juda oz bo'lishi kerak. Ana shu sharoitda yaxshi baquvvat film olgan. Uni keyin biz uchun yaxshi tomoni shuddaki, film o'zbekni kinosindagi budjetiga katta pul keltirgan. Bular o'sha Umesh Mehra bilan birgalikda hamkorlik qilib bir nechta filmlarni oldilar. Shaxsan mana shu Sevgi afsonasida men ishtirok etgan bo'lsam, bular bir-birini tavba qildim, bir qarashda tushunardi shekillidi. Bunday agar ish jarayonida razm soladigan bo'lsangiz, avvaloba ular ingliz tilida gaplashishar edi. Bu endi bu yarim katta vaqt endi bir-birini shunchalik mana tushunish. Undan qat'iy nazar shu hind aktyorlari ham shaxsan mana shu Umesh Mehra ham juda hurmat qilardilar. Latif akani shu aytayotgan gaplarini ham shunaqangi miriqib eshitib olib shuminam shu narsaga xo'p deb ularga ham mana shu narsa ma'qul bo'lib, mabodo agar xili sal anna qilsa aytganlarida axiran ular bir yechimga kelishardi baribir deb, lekin hurmatlari juda baland edi. Juda ham baland edi, ishonch bor edi ularga nisbatan. Latif Fayziyev, Latif aka. Men o'qishni shunday deb atardim. Latif aka bilan yaqin do'st,
ijodda esa yaxshi hamkor edik. Men bu kishi bilan birinchi marotaba 70-yillarda Hindistonda tanishganman. O'shandayoq Latifakada kinoda hamkorlik qilish niyati tug'ilgan edi. Shundan so'ng u kishi otam Fakirjon Mehri bilan Ali Bobo va 40 qaroqchi filmini hamkorlikda suratga olishdi. Men esa bu inson bilan birgalikda Sevgi afsonasi va Ovchi filmlarini suratga oldim. Shunday qilib, bu inson o'zbek va hind kinosining hamkorlik rishtalarini bog'ladi. Kelgusida suratga oladigan filmimni Latif Fayziyevning yorqin xotirasiga bag'ishlashni niyatlayman. Ali Bobo 40 qarashdan keyin Hindistonda umuman Latbakan bu Hindistonning rejissori bo'lib qoldi-da. Qarang, shu yoshda ingliz tilida gapirganda men qotib qolganman-da. Latbakan nima qildi desam, sekin o'rgan kerak-da dedi. Bularni nima deyotganini ham biz eshitib olaylik. Ham biz orqamizdan bu narsalar gapirmasin deb shu kishini yo'limda men ham ingliz tilida gapirishni o'rgandim. Hind tilida gapirishni o'rgandim. Ana shu ustozlarni yo'lini oldim. Bu Ali Bobaning prizi Hindistonda serebrenniy yubiley degan poniyati bor. 25 hafta anshlag bo'lib kinoteatrda ketiladi. 50 hafta ketganda Zlatoy yubiley. 50 haftaga bir hafta yetmay qolgan. Hema Malini, Darmendra kelganda Zinat Amanla va o'shlar kelgan bu yuzga svet bu. Voy kelgan, конечно, kelgan. Ayniqsa Amraj Kapurla kelganda betonni zabor bo'lardi. Voy haligini ustiga bolla o'tirganda qo'rqardik. Hozir davol tushib ketadi deb. Voy qanaqa odamlar kelmagan uyimizga. U paytda uyga inostranslarni chaqirib bo'lmasdi. Через ЦК хатла қилиб Файзиеву приём деб ёзиб қўйишарди. 50 талаб, 100 талаб одамларни чақирардик. Ҳаммасини ўзим қилардим. И даже ман бу ҳиндистонликлар билан ҳам ишлаганда, Али Баба и прочее-прочее, вот эти три фильма. Ҳаммаси келиб ҳайрон бўлар эди. А чё вы бегаете вот так за столом дерди? А у вас нет прислуги? Нет, мы сами всё делаем. И айниқса у пайтида дефицит пайтидику. Kuş topuş kıyın, un topuş kıyın. Etten bitten zarayı topup, onu kılıp, pişirip, kuydurup. Onun içinde yarması anlığı bulardı, vegetariyansı, kuş yemezdi. Onun ne maksam eken, ne maksam eken de anlıklarını kılardım. Moş kişiri kılardım diye kuşsuz. Üstüge piyazını, sliviçini yağda kovru birsem, toyup toyup yiyişerdi, kora terge düşüp, мы у миссис Файзиевой поели, вот так теперь до дома можем доехать, дейшерді. О, пари. G'or sohibasi. Ruxsoringni ko'rsat. Hoy Ahmad kallakasar. Abu Hasan o'ziga o'zi gapirib yotibdi. Jim bo'l. U g'or parisi bilan so'zlashyapti. Hech kimni ko'rmayapman-ku. Ko'rmaysan ham. G'or parisi faqat Abu Hasanga jamolini namoyon qiladi. O pari. Sırlarından vakıf et. Buyuk hukumdor, Gulobod tomonga katta karvon kelmoqda. Mol dunyosi behisob. Shimolning sovuq shamoli keltirgan xabarga ko'ra, sen o'z bosqinchilaringga olovni va suvni bo'ysindirib bersanggina, bu karvonni mahv eta olasan. Olov va suv. Sevgi afsonasi kinosini boshlab, ssenariysini yozyapmiz. Bu kishi statsionarda yotibdilar. Samancan o'zingizla yozaveringlar dedi. O'lmas Umarbekov avtor muallif paytda madaniyat vaziri bo'lib qolgan paytda yugur borib maslahat olib keling, to'g'ri kelsa kelmasa yugur borib o'lmasaga mana shuni nima qilamiz? Samancan, kinoda ko'pdan beri ishlaysiz, o'zingiz to'g'rilayvering deb ular ham menga tashlab qo'yar. Shuna qilib ssenariyni keyin hali bir xil joylarini telefonda aytardik Latifakamga. Ular aytadilar Samadjon, hindlar haligi panoramani uncha yaxshi ko'rmaydi. Bo'lib-bo'lib reski montaj qilingan narsalar olish kerak deb. Keyin sinovlar boshlandi. Mikrochan keldi, xotini keldi. Moskvadan aktrisalar keldi. Svetlana Tama degan, Natalya Kruchkovskaya degan semiz aktrisalar keldi. Hammasini bu yerda sinovni men o'tkazdim. Keyin Latifakam keldilar-da ko'rib, "Ha, montaj qilmasizmi?" Aytdim Latifaka, yana siz montaj qiling. Ustozim desa, yo'q, oldingizmi endi montaj qiling dedi. Montaj qildim. Keyin badiiy kengash bo'ldi. Badiiy kengashga kirsak, birinchi bo'lib Latifakam turib, yaxshi bo'lsa ham Isamat oldi, yomon bo'lsa ham Isamat oldi.
Şuna kıl ben obro'umu kurtardılar da. İşanç bildirdi menge, ruhlantırdı diyemiz bunu. Birinci siyomka kunumuz, şimdi bizi grimiyorumuz, biz buna birge ketkenle Neylay'ın ismi ona. Şimdi uyurdu, şimdi Hint ayalını icra etvatkenliğim için, bir vasıta o şu grimiyorunun kolüge mantışıp, ona oturup tipini istigenledim isimleri. Şöyle grim kıldılar diye karab, turdum ben saçımı kanıma kıl yaptı, kaka karab turmak ile vardı. Şu uç tur latifake kirdiler. Asabileş vatkenlerini sezdim. Hoş orta Cemil'e verdirdiler bana. Bob kaldız mı? Dediler karasala, haliyem bunlar salana oylap top yaptı, hali girmiyor. Çıkıp gittiler, tan kirdiler, tan nakılala. Kıymayetim neyle nisimledim. Bu tipini istedim, soğutlap kılarken girimi latifake portlap gitarla dedim. Kuryapsız utsam, nama kılamı sende? Man kılamayım, man uzun kılaman. Kupınca uzun kılardım. Neyle nisimi buna de şuna kangim. Haligi han narsa gem hop diye vermiydi gen girimiyor. Mange işe anıp hop dirdiler. Maitim, man uzun girim kılıp uzun saçımı kılaman ertege. Kiyimlerimi mümkün kadar op ketaman yotoqxonaga gedim. O'sha yerda kiyinib tayyor bo'lmasam bo'lmaydi. Biroq shoshilganda men o'zi umuman otlana olmayman. Deb shunaqa desam, o'zing grim qilsang bo'lmaydi. Bularniki ko'ryapsan-ku boshqacha. Ertaga ekranda plyonkani anaq qilib proyavka deyiladi. O'sha narsa chiqayotganda seni yuzing boshqa, ularning yuzi boshqa bo'lsa, bilasanmi nima bo'ladi? Siz bu man bilemezsem, yo bilmiysen, peşenemizden otadı latifaki ikkelemiz anı dediler. Lekin şunda bu sayem, uzunge halini mani alıp, şu narsaga kol urdum. Şunu hamasını kılıp, beş tekem sekizde paski çıkardım. Şuna karadılar de, ha Orta Cemilova, tayyor musunuz? Ha tayyor mansam, Allah dediler de. Bu bo'ldi. Jabru. Jigarim. Kebir bag'rimga bosay. Xudoga shukr omon ekansan. Nima bo'ldi o'zi? Nimaga kelib-kelib seni tutib ketishdi zarroni odamlar? U zarro emas, opa. Zarina ekan. Zarina? Nimaga shunday qilgan tushungandirsiz. Toptalgan muhabbat uchun u mendan o'ch olmoqchi bo'ldi. Unutmadı da, haligacha. Bunaqa ishni unutish qiyin. U o'ldirmoqchi edi meni. Lekin bir musofir jonimga aro kirdi. O'tgan gapga salovat. Eson-omon falokating arib qaytib kelding. Shu kelishda kulol tuvlani uydan kelyotuvdim. Qalin pulini qaytarib oldim. Qizini olmasimizdan u falokat keltirdi. Bo'lmagan gap. Bu falokatning sababchisi sizsiz, opa. Sonya to'g'risida bunaqa gaplarni gapirmang. Balki unga bo'lgan sevgim qutqargandir meni. Latif Fayziyev nafaqat yirik kino arbobi edi, balki o'zi ardoqlagan, u bilan hamkorlik qilgan yozuvchilar haqida xotiralar yozishga jazm etgan qalam sohibi ham edi. Ijodkor xotira janriga murojaat etar ekan Oybek, Shayxzoda, Abdulla Qahhorlar haqida xotira yozishni avvalo o'zining insoniy burchi deb biladi. Bu o'z navbatida ijodkorning hayotga, atrofdagilarga nisbatan nihoyatda e'tiborli, kuzatuvchan inson bo'lganidan darak beradi. Buni qarangki, hayotda ham, ijodda ham u bilan maslakdosh bo'lgan singlisi, Beruniy nomidagi davlat mukofoti laureati, filologiya fanlari doktori Rano Ibrohimova ham akasi Latif Fayziyevga bag'ishlangan qator maqolalar, risolalar, kitoblar muallifidir. Men akam haqida xotiralarni to'plaganman. Xotiralarni to'plashdan maqsad xuddi Lego o'yinidek rassom agar bir insonni rasmini bo'yoqlar bilan bersa, xotiralar insonni xarakteriga xos xislatlarni to'ldirish imkoniyatini beradi. Shu munosabat bilan kursdoshlari Vladimir Naumovdan xotira olishga ham muvaffaq bo'ldim. Moskvada turadilar. Moskvaga yetish qiyin, yo'l, bilet
muammolari bor edi. Lekin Moskvaliklar yordam bergani uchun xotira oldim. Shunda akamni shu VGIKda o'qigan paytdagi xotiralar bilan o'rtoqlashdilar. O'qigan kezlarda ham juda ko'p talabalar mushlashardi. Kelardi deb shunday qo'lidan siqib, qattan siqishi bilardi. Sekin-sekin hozir chiqib ketamiz deyarkanda koridorga olib chiqib, tinchlantirib, o'qituvchilar ham ajrata olmasdi talabalar mushlashganda. Bu lekin birontanaqiga yo'l qo'ymasdi. O'zi juda haligi ixcham bo'lsa ham qo'li chayirida deb gapirib berdilar. Mani o'g'lim Hindistonda o'qigan. Hindistonga borganimizda bir tashkilotga ish bilan kirdik. Shunda menga savol berishdi. Shu xodimlardan bittasi Hindistonda birinchi bo'lishingizmi? Avval ham bo'lganmisiz deb. Men yo'q, Hindistonda birinchi bo'lishim, lekin Hindiston haqida juda ko'p eshitganman. Sabab akam shu yerda film olganlar dedim. Qaysi film akangiz kimdi so'raganda aytsam, juda katta ofisida shu stolning boshidan yurib kelib, qo'limdan o'pib, tiz cho'kib, rahmat, shunaqa akangiz yaxshi inson edilar. Bizga Fayzi sohib deb atardik. Akangiz deganlar. Bu hindlarda sal yoshrog'ini babu, ananda babu degandek, ko demak sal e'tiborgaligi tushganlarni sohib deb aytishar ekan deb. O'g'lim akangizni kim tanir edi? Hozir shuncha yil o'tib ketdi dedi. Men o'g'limga aytdim, mana ko'rdingmi? Demak, haligacha Hindistonda e'tiborda ekanlar dedi. O'zim yaratgan filmlar haqida hech narsa demoqchi emasman. Chunki asarlarni analiz qilish, unga baho berish tanqidchilarning ish, tomoshabinlarning ish. Mani gapirmoqchi bo'lgan gapim bittasi shuki, biz yozuvchilar, kompozitorlar, rassomlardan o'z ishimiz bilan ancha farq qilamiz. Mening ijodim faqat meni o'zimga bog'liq emas. Mana mashi ham mana shundan ham mana shu mikrofon ham mani ijodimga ta'sir qiladi. Chunki agar ovoz g'ulg'ul qilib yomon yozilsa, demak kartina bo'lmapti deydi. Shuning uchun biz men yosh rejissyorlarga hamma vaqt beradigan nasihatim shuki, ssenariyni yozadigan adibdan boshlab, hattoki studiyani eshigida o'tirgan qorovulgacha ta'zim qilib, shularga rahmat deyish kerak. Chunki bizning butun san'atimiz, butun qiladigan ishimiz hammasi shularga bog'liq. Albatta, bizga kinoshunoslar tanqid qilardik ularning filmlarini. Lekin shuda bir bizga yoqadigan Latif Abidjonda bitta xususiyatlari bor edi xarakterlarda. Qanday qattiq tanqid qilmaylik u kishining filmlarini. Lekin hech qachon bizga bizdan xafa bo'lmasdilar. Latif Abidovich ajoyib odam edi. Kelib salomlashib, kulib etardilarki, agarda biza bo'lmasak, sizlar qanaqa qilib yashaysizlar, kinoshunoslar. Biza bor, biza sizlar bor deb kulib, hazil qilib yurardilar. Ana o'ylashimcha 50-yinchi yillar o'zbek kinosini ahvolini nazarda tutsak, 50-yinchi yillarda masalan filmni suratga olish nihoyatda og'ir bo'lganligini hisobga olsak, Latif Fayziyevni men ko'p jihatdan o'zbek kinosiga foyda keltirganligini qayd etaman. O'zbek kinosi estetik mustaqillikka erishish arafasida. Yangi o'zbek kinosi. Mana uni mavzulari ham, talqin uslublari ham, ifoda vositalari ham yangilanayotgan davr hozir. Mana shu davrda Latif Fayziyevga o'xshagan rejissyorlarning qilgan ishlari ma'lum jihatdan ijod maktabi bo'lishi mumkin. Uni montaj madaniyatiga, aktyorlar bilan ishlashiga ahamiyat berardim. Keyin
Hakikati uzunluğun üstünde işleyişin gerek. Vakit ilerlemem alaka kılışın gerek. Mesela Hindistan'dan düzvi alakada bugün. İkide firmini, kağıtta firmini balatın olsun yaratken. Uşanın tacirbasını uzun yem vurganış gerek. Hani kılışınlar sanatıken. Buna bize şunu kılamayalımız ki hazır gibiydi. Akem oğlumun bize çünkü kütülmeyen vakıya buldu. Çünkü yaşadılar. Lekin endi oğlum hiç kimden ayamasakken. Lekin farzandları, filmleri, bir adam juda ko'p umr ko'rishi mumkin, lekin agar sarhisob qiladigan bo'lsa, qiladigan ishlari bir yilni ham to'ldirmasligi, bir oyni ham to'ldirmasligi mumkin. Shukr endi o'zlaridan qolgan ishlari ish qilib, hanuzgacha olgan filmlariga ehtiyoj talab bor. Kinoyimga akam olamdan o'tganlardan keyin men aytdimki, oyog'imni ostida qandaydir bir juda chuqur jarlik paydo bo'ldi. Agar bir qadam yursam shu yerga tushib ketadigandek o'zimni his qilyapman. Dedim shunda kinoyim aytdilarki, men dedilar, xuddi dedilar, boshqa xonaga chiqib ketgandek his qilyapman. Qaytib kiradigandek dedim. Butun umr qaytib kirishlari kechdim. Sal vaqtli o'tib qoldilar. Bo'lmasa Kindler bilan Leyla Majnun kinosini hamkorlikda olmoqchi bo'layotdilar. O'zbekistonda yana birinchi marta ana esdan chiqibdi. Shaxsiy kinostudiya ochgan ham Latif aka bo'ladi. Birinchi marta. Shu Leyla Majnunni o'sha kinostudiyasida olmoqchi edi. Fazi filmi deb nomi. O'shanda olmoqchi edilar. Buni ustiga qarang. Yana bir narsaga aniqlamanda, xalq artisti Chig'atoyga qo'yilishi kerak edi. Vasiyati bor ekan. Uyining yonida 300 metr narida qabriston bor, o'sha yerga qo'yilgan. Kinostudiyaga yaqin bo'lay degan. Oilamga yaqin bo'lay degan. Ana shu o'zini o'ylamasdan bir umr kinoni o'ylagan insonlardan o'rnak olib katta bo'ldi. U ijodining va hayotining eng oxirgi yillarida boshqa bir zavq bilan, boshqa bir ilhom bilan, boshqa bir reja bilan yashayotgan u Alisher Navoiyning Layli va Majnun degan o'sha mashhur hamsa dostonlar turkumiga kirgan dostonni asosida kinossenariyani yaratib va tugatgandi. Agar Xudo yana unga 1-2 yil umr berganda, mana shu doston asosida ham u filmni yaratgan va Alisher Navoiyning o'lmas qahramonlarini o'zbek kino san'atiga ko'chirgan va yana bir o'zining balkim durdonasini yaratgan va bizga qoldirgan bo'ladi. Endi bugungi kunda eng quvonarlisi ularni ishlarini davomchisi ham yo'q emas. Men o'ylaymanki, Furqat Fayziyev nazarimda tutayotganim ularni o'g'illari juda ham ko'p filmlarda rang-barang rollarni ijro etyapti. Agarda o'zlari hozir hayot bo'lganlarida albatta faxrlangan bo'lardilar uni ishi bilan. Bugun Latif Fayziyev ishini davom ettiruvchi shogirdlari, farzandlari bor. Undan meros qolgan umrboqiy kino asarlar hamon bizni o'ziga jalb qiladi, hamon to'lqinlantiradi. Demakki, serqirra ijodkor, zabardast rejissyor Latif Fayziyevning yorqin xotirasi kino ixlosmandlari qalbida. Har safar u yaratgan filmlarni tomosha qilganda, uning ajib qahramonlari bilan yuzlashganda qaytadan jonlanaveradi. Zero bu g'animat dunyoda eng go'zal va muqaddas tuyg'u xotiradir.